Assalomu alaykum hammaga. Ushbu o'rinda salon qora pakrasga kelib qolgan ko'p o'tmas mashinasi tayyor bo'lgan. Ko'pchilik akalarining so'rash oduvida tayyor bo'lgan video obzorini qo'yib beringlar deb. Mana shu mashinamiz tayyor bo'lgan. Mashinamizda o'zaki printlari mana shunaqa dizaynga, mana shunaqa dizayn emas, sarv qarasalik qilingan edi, yoqmagan. Okamiz boshqa joyda qidirganlar, olib kelganlar, hammasini o'zimiz qilib berganmiz. Mana shu bo'jalari ham shu choklari sarv bo'lgan, sarv line bo'lgan bu, yellow line. Bunun salon qora pakrasga. Vabshe chiroyli chiqdi. Bu yoqlar black pianoligacha qolgan. Stoykalari olaytirilgan. Buni patologini o'zi alkantara qildirib olaman dedilar. Tek hamma narsasini qoraga bo'yab tayyor qildirib qo'yganmiz. O'zingizlar bitta ko'rib baho berib olasizlar. Hozir ko'p printlariga vabshe. Medot sarvlar. Tarpetkalarni ko'rsa qilib berganmiz. Sarv choki qilib. Shu ikkita joy qolganda qora salonga bo'yalaylik. Kimga shuna xizmatli kerak bo'lsa, sifatli xizmatli kerak bo'lsa, Avtokomfort xizmatdamiz, murojaat qilasizlar. Inshaalloh sifatli qilib beramiz qo'ldan kelgancha. Bu Cobalt rasmini ham qo'yamiz profilga inshaalloh.